Brigad a'zolari, mana bugun mana shu yerda Jo'ramuratni do'koni oldida biz katta tadbir qilyapmiz. Hamma bolalar chaqasi bilan yetib kelsin. Hammasi tayyor bo'ldi. Mana muzikalarni o'ynab, xalqimizni bir yaxshi kunlarda o'tiramiz. Hamma bola chaqasi bilan yetib kelsin, ayol qizlarga aytganmiz. Tayyor bo'lib qolyapti. Marhamat, hamma kelsin, qishloq bolalari ham. Mana shu bu tadbirda hamma kelib yurishga haqqi bor. Iltimos, hamma yetib kelsin, qiz bolalar, uydagilar hammasi bolalari bilan. Yaxshi kunlarda birga o'tirsak yaxshi bo'ladi. Bu Jo'ramurat do'konining oldida hammasi tayyor, rahmat. Kelingizlar, bobolar, momolar hamma kelsin. Mana shu yerda o'tirib, dam olib, choy ichib ketasizlar, rahmat. Hammalaringizni kutamiz. Kelingizlar. Mana shu tayyor bo'lyapti. Tayyor bo'lyapti, kelingizlar. Mana shu xalqimizni bu tadbiri bu. Hammaning haqqi bor kelib dam olishga. Nazir. Sen buni haligi qo'y savdoga tashlab olyapman. Xalqimiz ko'rayotgan qilib. Bu yerdan bir tushirib olki. Tushirdim. Ha, ularni ham bir tushirda. Tushirdim. Ya ularni ham bu haligi bo'ladi Jo'ramurat. Bu katta tadbir ko'radi. Yaxshi gap aytish kerak. Rahmat.